Azizlar, assalomu alaykum. Yana sizlar bilan doktor Odiljon. Azizlar, bugun judayam katta operatsiya o'tkazdik. Bemorimizga patteshka litsa amaliyotini o'tkazdik. Bu tibbiy jihatdan ko'rsatma bor edi bemorimizga operatsiya o'tkazishga. Chunki bemorimiz 23 yil oldin miyasidan kista oldirgan. Shundan keyin yuzimizga o'ng tomoni to'liq falaj bo'lib ishlamay qolgan. Shuning hisobiga chap tomon yuzimiz chap tomonini tortib ketadigan bo'lib qolgandi. Xo'p, operatsiyadan keyin natijani ko'rishlaringiz mumkin. Bu tomonni giperkorreksiya qilib tortib berdik. Xudo xohlasa bu holat sekin joyiga tushadi. Ikkala tomonda ham konturlari juda chiroyli bo'lib ko'tarildi. Nosogubkalarimiz juda ham chiroyli bo'lib ochildi. Xudo xohlasa atyoklari ketgandan keyin, bemor tuzalgandan keyingi natijalarni ham sizlar bilan bo'lishamiz. Bu operatsiya davomiyligi 6-7 soat davom etadi. Ba'zilar so'raydi, 6-7 soat davomida, operatsiya davomida og'riq bo'ladi, bo'lmaydimi deb tun so'raydi. Opajon, qalaysiz? Og'riq bo'ldimi? Yo'q, sezmadim. Sezmadingiz, ha? Mana shuncha katta operatsiyamiz bilan mahalliy og'riqsizlantirish shoxobchasida o'tkazamiz. Bemorimiz hech qanaqa og'riq, unaqa noqulayliklar his qilgani yo'q. Azizlar, bizlarni kuzatishda davom etingizlar. Xudo xohlasa, bundan keyingi natijalarni ham sizlar bilan bo'lishamiz. Sog' bo'lingiz.